O'kela bilsanglar, Spark haydaydiganlar juda ham yaxshi biladi. Amortizator qilsanglar ham, hadov qilsanglar ham orqadan lo'qillagan ovoz chiqaveradi. Aniq shundan diyolmayman-u, lekin qilgandan keyin bir 60-70% ovozi pasayadi. O'kela. Bagaj amortizatori bor-ku. Mana shaqillab qoladi. Eshitsanglar bo'ladi. Hozir biz buni yechama oddiygina izolenta bilan bitta miniatyorka bilan to'g'rilashni o'rgatib qo'yaman sizlarga. İzolenta olamiz. Mana, ovozini eshitsanglar bo'ladi. Yo'q, hech qanaqa lo'qillash. Xuddi shu ishni tepasiga ham qilamiz, energiya amortizatoriga ham qo'yamiz. Mana, ovozim yo'qoldi. Ko'ryapsizlar? Undan tashqari izolentdan qo'lingizga oldinglarmi? Bratolasiga mana o'zi okeda qilingan ekan. Mana shu joylarini ham o'rab olasizlar. 4 teshiklarni, bagajinglarni. Yopilishlari ham ancha yaxshi bo'ladi. Spark haydaydigan og'aynilarga обязательно bu videoni tashab qo'yinglar. Shu odam qayerdan shu ovoz chiqayotganligini deb qidirib yuribdi 100%.